ko'rsatuvimizda juda ko'p muxlislarimizning yig'ilib qolgan savollariga imkoniyat darajamizda javob berishga harakat qilamiz. Yana bu yerda ongida. Korrupsiyani istasa bir kunda yo'q qilish mumkin. Ya'ni qanaqa qilib korrupsiyani legalizatsiya qilasiz, ya'ni qonuniylashtirasiz. Misol uchun keltiraman. Aeroportga bordingiz. Ha, registratsiyada turasiz, juda uzun, juda ham uzun navbatda turishingiz kerak. Charchayapsiz, tezroq o'tkiz kelyapti, boshqa qilyapti. Odatda nima qilinadi? Qonun ishlamaydigan mamlakatlarda mudohara edi, aeroportda xodimini topiladi. Ko'z o'ynab turadigan xodimlar topiladi. Aka dedi, shunda o'tib ketishim kerak dedi. Ha? Xo'p. Shuni tezroq topshirishim kerak. Yukim sal og'ir, shuni ham hal qilib yuborish kerak dedi. Bo'pti dedi. Nima qilay? Shuni oldinga o'tkazib bering, yukimni ham gaplashib bering. Bo'ldi, qancha bo'ldi? 20 dollar berasiz dedi. Ha? Ular ham joy, xotir qo'liga olmaydi, hali ularda musor chelagi bo'ladi. Ko'p davlatda shunaqa-da. Musor chelagi bo'ladi. Aka, ana musor chelakka qog'oz qo'yib tashlab oling, dollar dedi. O'sha yerga tashlaysiz. Tashlaysiz, siz darro o'tkazib yuboradi. Davlat bunga qarshi kurashish kerak. Ha, nima qilish mumkin? Xodimlarni ma'naviyat bo'yicha dars o'tkazish mumkinmi? O'tkazish mumkin. Ha, korrupsiyaga qarshi kurash deb tadbirlar o'tkazish mumkinmi? O'tkazish mumkin. Ha, tushuntirish olib borish mumkin. Xalqqa rolik ko'rsatish mumkinmi? Ko'rsatish mumkin. Ha? Yana ko'p ishlar qilish mumkinmi? Qilish mumkin. Targ'ibot bilan, borgana bitta-ikkitasini qamash mumkinmi? Qamash mumkin. Lekin bularni bari bilan muammo hal bo'ladimi? Hal bo'lmaydi. Hal qilishda oson yo'li bor. Navbatda ko'p xalq, ko'p dunyoda bor bu narsa, aeroportlarda bor narsa. Shoshib turibsizmi, registratsiyadan tez o'tmoqchimiz? Mana normal yo'lak. Navbat kutib yarim soat o'tarsiz, 1 soat o'tarsiz bilmayman. Istasangiz, o'sha 20 dollarni davlatga rasman to'langda tez o'tib keting. Ya'ni qonuniylashtiryapmiz. Korrupsiyaga gap bilan kurashilmaydi. Amaliy ishlar bilan kurashiladi. Aql bilan kurashiladi korrupsiyaga qarshi. Korrupsiyani yo'q qilish juda oson. Korrupsiyani qonuniylashtirish, legalizatsiya korrupsiya deyiladi. Tashkilotga bordingiz, bir hujjat qilib berish kerak, ha? Hokimiyatga bordingiz, qonun bo'yicha sizga 15 kunda masalan bir hujjatni tayyorlab berish kerak. O'sha yagona darchasi yo boshqasi. Ha? Shu yagona darsani yonida pullik xizmat ochib qo'ying. Aytingki, mana bu yerga 150 ming so'm to'lasangiz 15 kunda olasiz. 1,5 million to'lasangiz 1 soatda olasiz. Puli bor odam, shoshgan odam u yerdan qilaversin, u yerdan olaversin. Ha, aytishingiz mumkin. Bunda boylarni faqat kuni tug'ib qolmaydimi deb. Hozir nima bo'lyapti? Ya'ni hozir ham xuddi shu narsa bo'lyapti, faqat bunda jinoyat sodir bo'lyapti va bunda davlat yutqazyapti. Nimaga davlat yutqazishi kerak? Yoshlarga aytadigan gapim bitta. Hamiyat uchun, oriyat uchun inson yashashi kerak, hamiyat oriyati uchun kerak bo'lsa bo'lishi kerak. Biz qilgan, o'zbekni o'zbek qilgan narsa mana shu. Bizni milliy genetikamizni kodi mana shu. Oriyat uchun yashash, oriyat uchun bo'lish. Islohotlarni ko'rishni istamagan inson islohotlarni ko'rmaydi. Islohotni ko'rishni istagan inson islohotni ko'radi. Xolis nazar bilan ko'rsangiz, islohotlar ko'rinadi. Bundan bor yo'q 4-5 yil avval O'zbekistonda maktab bitiruvchilarini necha foizi o'qishga kirish uchun o'rin ajratilardi? 8-10 foizga o'rin bordi. Qolgani o'qishga kira olmasdi. Bugun necha foizga o'rin bor? Hozircha salkam 40 foizga. Atigi 4 yilda paydo bo'ldi. Millatni millat qiladigan narsa ta'lim tizimi. Ta'lim tizimida o'zgarish bormi? Bor. Buni islohot bor ekanmi? Bor ekan. Iqtisodda olamiz.
liberal iqtisadsız, erkin iqtisadsız davlat davlat bo'lmaydi. 5 yil avvalgi iqtisod bilan bugungi iqtisod sektorini kuzating. Erkin eksport qilish imkoniyati ochdimi? Eksportchilarga yo'l ochildimi? Ochildi. Ishlab chiqaruvchilarga imkoniyat yaratildimi? Yaratildi. Ishlab chiqaruvchilarga milliy mahsulot ishlab chiqaruvchilar uchun bojxona to'lovlarida chegirmalar qilindimi? Qilindi. Real sektorda, iqtisodiy sektorda korxonalar soni, real soni o'stimi? O'sdi. Teneviy ekonomika, ya'ni yashirin iqtisodiyot ga barham berilyaptimi? Berilyapti. Yashirin iqtisodning eng katta ko'rsatkichlaridan bittasi dollar kursi edi. Dollar kursini davlatda boshqa, bozorda boshqa kurs edi. Bugun shu narsa bormi? Yo'q. Islohot bo'ptimi? Isloh qilinibdimi? Qilindi. Yaxshi. Sog'liqni saqlash tizimi. 5 yil avval doktorlarning oyligi qancha edi? Bugun oyligi qancha? Oshdimi? Ya'ni sezilarli juda katta miqdorda oshdimi? Oshdi. Eng asosiysi biz muammolar haqida gapirishdan qo'rqar edik. Bugun biz muammolar haqida gapiryapmizmi? Hal qilish, hal qilmasligi, qachon hal bo'lishligi, qilinayotganligi bu ayrı bir masala. Asosiysi biz muammolarni gapirishdan qo'rqarmidik? Qo'rqardik. Bugun bundan qo'rqmasdan gapiryapmizmi? Gapiryapmiz. Islohot bo'ldimi? Isloh qilinibdimi? İmkon berilibdimi? Berildi. Doğru ha, navbat nimaga? Navbat sud huquq tizimi. Sud huquq tizimini ha, islohot boshlandimi? Ketyaptimi? Isloh qilinyaptimi? Harakat qilinyaptimi? Qilinyapti. Eng katta o'zgarishlardan bittasi bundan uyalmayman ochiq aytishga. Bitta misol keltiraman. Penitensiar muassasa degan so'z bor qonunchilikda. Qamoqxonalar. Istalgan mahkum mahbusingizdan so'rang. Bundan 5 yil avval mahkumga odam sifatida munosabat bormidi? Ya'ni odam deb munosabat bildirish bormidi? Bo'lsa ham oz edi. Hayvonga munosabat qilingandek munosabat bormidi? Juda ko'p edi. Men o'zim qamoqxonada ko'rdim. Ha, o'sha muassasalar xodimlari, ichki ishlar xodimlari yoki boshqa qamoqxonalar xodimlari sizni haqorat qilishdi, bas qilishdi gur. Bugun mahkumga sizlab murojaat qilyapti. Davlat qildira oldimi shu narsani? Qildira oldi. Bular bo'lmasa turtilgan, tahqirga ko'nikkan mahkum uchun bugun va tahqirlashga o'rgangan sistemani sizlattirib qo'yish juda katta islohot bu. Bugun shu narsa bo'ldimi? Bo'ldi. Men o'zim tanamda his qildim, o'zim ko'rdim, o'zim guvoh bo'ldim. Ko'rganimni aytayapman ya'ni. Islohotda büyük bir qonun var. Davlat islohoti degani davlat nimanidir o'zgartirishga imkoniyat yaratadi degan. Ammo uni amalga oshirish insonlarning o'ziga bog'liq. Haqqini talab qilishiga bog'liq, ijrochilarning iymoniga, vijdoniga bog'liq. Davlat qo'lidan kelganini qilish kerak bo'lgan narsani qilib berdi. Yani imkoniyat yaratdi. Qonunchilikni to'g'riladi, mablag'larni yo'naltirdi. Ha, bu islohotlarda yani isloh qilish kim qilish kerak? O'rta va qo'yi tizim rahbarlar va ayni damda shu o'zgarishni istayotgan insonlar, inson shu o'zgarishlarga davlat imkon berganda bu rahbarlardan talab qilish kerak. Ichki ishlar o'zgardimi? O'zgardi. Tizim o'laroq o'zgaryapti. Jazoni ijro etish muassasalari o'zgaryaptimi? O'zgardi. Hmm.
davlat xavfsizlik xizmati o'zgaryapti, ish prinsiplari o'zgaryapti. Birdan hiç narsa o'zgarmaydi. Men Kamal Usumdan oldin ham aytib kelardim. Men avval ham aytib kelardim. Birdan o'zgarmaydi, vaqt kerak. Bir niholda eksiz ulg'ayishigacha vaqt kerak. Alloh taolo behikmat qilmagan har bir narsani vaqtini belgilab. Onani qornida bola tug'ilishi uchun 9 oy yotish kerak. Xuddi shunday bir ishni boshlaganingizda bu narsani to'liq amalga oshirish uchun vaqt kerak. Televizyon o'ylayapti. İnternet, zamonaviy texnologiya, gadjetlar televizyonu o'ldiryapti. Nimaga? Chunki televizyon hamesha sizga istaganini ko'rsatadi. İnternet bo'lsa, siz istagan narsani beradi, ko'rsatadi. Shu nuqtai nazardan insonlar ortiq televizor ko'rishdan voz kechyapti dunyo bo'yicha. Televizyon jamiyat ongini boshqarish qurollaridan, vositalaridan bittasi. Bu qurol bugun eskirdi, ammo bu degani bu qurol yo'q bo'ldi degani emas. O'rniga undan-da dahshatliroq qurol kirib keldi. Internet. Ha, bu yerda davlat o'laroq biz yutqazyapmiz. Nimaga? Chunki kecha televiziya qurol sifatida bor edi qo'limizda. Biz uni ishlata olardik, u bizning qo'limizda edi. Ya'ni efirga nima qo'yish, nimadir tavsiya berish, kerakli narsani ko'rsatish bizning qo'limizda edi. Ya'ni milliy qurolimiz edi. Uni ahamiyati bugun tushib, bugun internet kirib keldi. Lekin bu qurol bizning qo'limizda emas. Bu qurol bizning qo'limizda emas. Bu qurol buni yaratganlarning qo'lida. Bugun insoniyat o'laroq oilada boshqani olsangiz, bugun biz büyük bir faciada turup, bu faciada turganımızı sezmiyoruz. Bugün siz, ben, ayolimizni, farzandimizni, ukamizni, akamizni, yonimizdagi dostimizni nima yoqtirishini, nima o'ylayotganini, uni psixologik obrazini Google kompaniyasichalik bilmaymiz, tanimaymiz. Farzandimizni bizdan ko'ra Google ko'proq taniydi. Farzandimizni Google ko'proq biladi. Nimaga? Chunki siz internetga kirib, mana bir xil narsani tanlaysiz-ku. U degani, ha, tanlagan narsangizni faqat beribgina qo'ymaydi internet. Siz nimalar tanlayotganingizni, nimaga moyil ekanligingizni ana shu narsalarni u yerda tahlil qiladi. Yerda sun'iy intellekt bor, sun'iy ong bor. U tahlil qiladi. U sun'iy ong nimalarga asoslangan? Freydning psixoanaliziga asoslangan, boshqa olimlarning ilmlariga asoslangan. Biz bugun farzandimizni Googlechalik tanimaymiz. Va tabiiyki, hukumatimiz ham xalqimizni, millatimizni Googlechalik tanimaydi. Qaysi ma'noda tanimaydi deyapti. Yani bugün halkın keyfiyatını koruyatken narsası bilen, onun gibi takdim ediliyatken narsası bilen başkarış imkaniyatı hükümette yok. Google kampanyası da var ama. Çünkü hamımız Google'dan faydalanamız. Bütün insaniyatı, bütün insaniyatı. Bugün ilimsiz, cahil koyuşan bana şimdi katta kampanyalarda koludu. Nimaga? Chunki istagan bitta savolingizni bolangizga bering. Tekshiring. So'rang, falon narsa javobi nima? Bilmasa nima qiladi? Google'dan qidiradi. Agar bugun Google shundoq osinda, ha, matematika fanini, kitoblarni o'zgartirmasin, boshqa qilmasin. 2 qo'shuv 2 5 deb javob beraversin. 7 milliard bo'lsa insoniyat. Yani oraya 4 milyardır, bundan keyin 5 deb aytadi. Bakın 4 deydiganlar ve 5 deydiganlar ortasında katta janjal chiqdi. Mana insoniyat qanaqa ahvolga keldi. Ben qayta-qayta yana bir marta aytayapman. Avval ham aytganim. Mana insoniyat paydo bo'libdiki, agrar taraqqiyot darajasi bor. Undan keyin industrial paydo bo'ldi. Sanoat darajasi.
Ondan ki post endüstriya paydo bo'ldi. Hozir bu ham tugab 4-era, informatsion era boshlangan. Taraqqiyot darajasi. Biz hozir qayerdamiz? Biz agrardan sanoatga o'tish tadorigidamiz, jarayonidamiz. Rivojlangan mamlakatlar o'zi post industrialdan o'tib ketdi informatsionga. Bir-biridan farqi nimadir siz? Farqini birdan aytib ketay. Agrarda taraqqiyot darajasida boylik yer va yer mahsul qishloq xo'jaligi mahsulotlari sanaladi. Sanoatda fabrikalar va fabrikalar mahsulotlari boylik sanaladi. Industrialda sanoatda, post industrialda bilim pul sanaladi, boylik sanaladi. Informatsion erada ma'lumotlar, informatsiya pul sanaladi. Mana bitta sizga bitta oddiy misol keltiraman. Apple kompaniyasi. Amerikada o'tirib, bilimi bilan iPhone yaratib, o'zi yasaydim, yo'q. Xitoyga beradi. Uni Xitoy buni ishlab chiqargandan qancha foyda topadi? Bitta apparatdan $5 foyda topadi. Apple kompaniyasi o'ylab topgani uchun bitta apparatdan qancha topadi? $800 topadi. Bu postindustrial zamon. Bu hozir ular ketdi postindustrialni ham tugatib hozir 4-chi eraga o'tyapti. Biz qayerdamiz? Biz agrardan sanoatga o'tyapmiz. Eng to'g'ri yo'l agrardan industrialga emas, birdan postindustrial. Ya'ni ilm, fan, yangi kashfiyotlar pul sanaladigan, kapital sanaladigan jamiyatga o'tishimiz kerak, harakat qilishimiz kerak. Bu juda og'ir kechadi. Ha, bu uchun nima qilish kerak? Bütün mavjud iqtisodiy imkoniyatlarni biz faqat ta'lim rivojiga, kashfiyotlar rivojiga urushimiz kerak. Nima uchun prezident mana oxiriga e'tibor berib, yaqinda o'sha ilm taraqqiyotiga yana selektor yig'ilish qayta qilyaptilar. Nimaga? Mana shu sababdan. Kimdir ixtiro qilgan narsani ishlab chiqaruvchi bir mamlakatga aylanib qolmaylik. Biz o'zimiz ixtiro qiluvchi mamlakatga aylanaylik degan bir mesaj berilyapti-da. Shunga harakat qilinyapti. Shu sababdan. Kitobning narxi so'zini arzon bo'lmasa kerak, do'stim. Hech qachon. Bu birinchisi. Ikkinchisi, cho'lda suvsizlikdan qaqshayotgan odam ehtiyoji bo'lsa, haqiqatda ehtiyoji bo'lsa, 7 tog'ni osib bo'lsa ham buloqqa yetib boradi. Harakat qiladi. Bugun taassufki, kitobni bugun tekin qilib qo'ying, boring. Kitobxonlar soni ko'paysa, 10%, 15% ko'payadi. Va eng yomoni, mana afsuski, men buni boshdan aytgan edim. Mana eng zo'r kitobxon ko'rik tanlovlari bor. Bu yaxshi narsa, lekin hali maoshim beramiz, maoshim berdik, boshqa qildik. Bular hammasi iste'molchilik jamiyatining qonuniyatlari asosida o'tkazilgan narsalar. Bular imitatsiya. Ya'ni yo'q narsani bor qilib ko'rsatish imitatsiyasi. Imitatsiya jamiyatda falokatlidir. Imitatsiya natijalar. Ya'ni baxtsiz inson o'zini baxtsiz ko'rsatishi anaqadir, lekin baxtsiz jamiyatda baxtli deb ko'rsatish fojia bilan, falokat bilan tugaydi. Yoki qorni to'q odam o'zini to'q ko'rsatishi mumkindir, lekin qorni och jamiyatda qorni to'q deb ko'rsatish juda katta falokat. Va ayni damda qorni to'q jamiyatda qorni och deb ko'rsatish ham juda katta falokat bo'ladi. Xuddi shunday. Bugun ha kitobxonlikni oshiramiz. Prezident bekorga aytmayaptilar. Kitobxonlikni oshiradilar. Qancha mablag' yo'naltiryapti, boshqa qilinyapti. Ha, kitobni arzon qilish mexanizmi bormi? Bor. Men buni yaxshi bilaman. Ya'ni kerakli paytda katta o'sha idoralarga taklif sifatida ham berganmiz. Kitobni narxini 40%gacha tushirib tashlash mumkin. Chunki qog'ozni narxini tushirish evaziga va texnologik anaqa qilish evaziga. Bu juda oson narsa. Ha, bu uchun bitta-ikkita monopolistlar zarar ko'radi bu narsadan. Lekin millat yutadi, davlat yutadi bu narsada. Lekin tekin qilib qo'ysangiz ham bugun taassufki yoshlarda kitobga tabiiy ehtiyoj yo'q-da.
Ya tabii ihtiyaç buluşu için bu. Dönerse başkaruvçu buluş isteş gereği içinden. Nedir? Çünkü bayağı etkenim bir televizör koruyor etkenler. İnternet ki kul bu gerler. Hemişe kitap okuyor etkenler başkaradı. İnsan cüde yengiliş oluydu da. Tanımızdaki can kim bu ki? Rabbimiz. Tanedeki can ki bizge tekisi meseken, farzendimiz bizi kimi? Üyem Allah'ın ki. Bu dünyada ne ki var bizge taluklu emez, bizge tekişli emez. Şundayken biz nimeni yok atamız. Yok atadigen nersemiz yokuz. Hemme nerse Rabbimiz ki. Tapgenimizdir, eti yetkenimiz Allah'ını bizge bergeni, amanet bergeni. İstegeni de beradı, istegeni de kaytarıp aladı. Biz çünkü iman getirgenimiz. Bilesiniz mi? Bugünkü, bunu korkmazsan tanıdım kulağım. Yaşlar İttifakı, Yaşlar Agentliği var. Boynuna koyulgen vazifelerde becermeyipti. Becere almayipti. Natoru yoldan getiyipti. Semerasız işler kılıyipti. Devlet katta pulu ki bundan kattarak yani netice alıp giriş mümkün bugün de nadir. Ne bu için? Sosyalini arayınter diken düşünce var. Yani içtimai arayınterler. Birinciden işte cemiyet bugünkü yaşlarımızda içtimai arayınterler bir yere verilmedi. Yıllardır ki. Bugünkü kunun kahramanı kim diken savalge cevap verilmedi. Yani yaşlar kimge yer geçtik gereği? Bir obruz yok. Düşünüyorsun mu? Yani hayatta real mevcut obruz yok. Benden sonra siz bugün yaşlarca obruz kılıp ergeçli, kim karab ergeçli kereydi siz fakat bitti insanlardı mı? O tabi kumarif. Yani yaşlarımız sportsmen, hareketçen, imanlı, adaletli, adamperver. Şu halk için indemi, hizmet kılıp ve kıyan hizmetini hiç kaçan reklam akımasızlık, kemterlik. Bağın arası. Yani yaşlar ideal olabildiğin yani şahs var. Bu benim subyektif. Devlet kadımdır. Hükümet gelip gidiyor için. Devlette egesi millettir. Devlette egesi millet. Devlette millette hizmetçisi hükümet olur. Hukumat, o hukumat, devlet vakalet veren organ, o devletimiz. Bunu farkı iyi duvarış gerek. Hukumat devlet hizmetçisi, hukumat halk hizmetçisi. İslahat tefekkürden başlamış gerek. İslahat angden başlamış gerek. Bugünkü Özbek cemiyetindeki en gerek nerse, cemiyet zihniyetini modernizasyon etmiş gerek. Değil ki siz duradgar ustasınız. Mi biliyorsunuz? Adı bana şu otururken kursun mi yasası için? Sizge 10 vagon mas, 10 eşelon tahtaya verdim ben. Bitti kursu yasası için. Şimdi sizge savun. Bana şu kursu kandayı buluşu, bunu şaklı şamayılı, umuman bunu forması hakkında sizde fikir bulmasa, 10 da eşelondan, bitti tahtadan, bitti stul yasalarsınız mı? Yaşamayacaksınız, doğru mu? Hud düşündüğü. Cemiyette evvel ıslahat için fikir payda buluş gerek. Fikirsizlik bu tübenlik. Fikirsizlik cehalet, fikirsizlik tenezzüldür. İslahatı en evvela bu milleti, bu cemiyeti tefekkürünü kengeytirişten, onda fikir payda kılıştan, fikirleşke or geçişten, sağlam münazereke or geçişten başlayış gerek. Çin Müslümanlık, Çin muvaffakiyet, 10 Mart'ta yıkılıp 11. Mart'ta hem ayakta durabilmiştir.
dünyada fahiş. Üçüncü derecesi yekildi. Bizde fiziste baskıcı. Aktif variant. Cennet ahli. Allah'ın yardımıyla. Biizni Allah. İmanım. Allah başkanadı. Allah'ın iradesi başkanadı. Ben anca yıllardır ki bir renkli düş kuramamdı. Düşümde Birleşken Milletler Teşkilatı'nı, Hafsızlık Kengesi'ni daimi azası sıfatıydı. Tordu Uzbekistan oturadı düşümde. Ve oturgen cahide Amerika'ya, Fransa'ya insan hukukları toptalayetken için sanksiya kirgizis taklifini bildirtiradi. Germaniya'ya iqtisodiy inqirozini oldini olish uchun milliardlab, trillionlab dollar ajratadigan davlat sifatida tush ko'raman O'zbekiston. Orzuyimiz. Savollarni jo'natgan barcha muxlislarimizga mingdan ming rahmat. Alloh vatanimizni, davlatimizni, millatimizni panohida asrasin. Assalomu alaykum.